axborot kommunikatsiya texnologiyalari rivojlangani sari uning afzalliklari va qulayliklari bilan bir qatorda xavf-xatarlari ham ortib bormoqda. Masalan, hozirgi kunda barchamiz uchun birdek xavf solayotgan kiber jinoyat. Ochiq va oddiy so'z bilan aytganda, shaxsiy foto suratdan g'araz maqsadlarda foydalanishdan tortib, elektron hamyonlardan mablag'larni yechib olishgacha bo'lgan firibgarliklar aynan kiber jinoyat hisoblanadi. Bu borada eshitayotganimiz, ko'rayotganimiz, umuman aytish mumkin bo'lgan misollar juda ko'p. Tahlillarga ko'ra, oxirgi 4 yilda mamlakatimizda axborot kommunikatsiya texnologiyalari orqali sodir etilgan jinoyatlar 16.9 barobarga ortgan. Qayd etilgan kiber jinoyatlarning 76.3%ini elektron to'lov vositalari orqali sodir etilgan o'g'irlik va firibgarlik jinoyatlari tashkil etadi. Bugungi kunga kelib, kiber jinoyatchilikning oldini olish, bu boradagi targ'ibot ishlarini kuchaytirish, aholining bilim va tushunchalarini boyitish muhim vazifaga aylandi. Kiber xavfsizlik bu tasodifiy va atayin qilingan yoki uyushtirilgan axborot hujumlaridan himoyalanish demakdir. Telekommunikatsiya tarmoqlari orqali beparvolik tufayli yoki qasddan amalga oshirilayotgan tahdidlarga qarshi turish, ularga nisbatan chora ko'rish va kutilmagan ta'siridan himoyalanish borasida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan iyul oyi kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi deb e'lon qilingan. Hozirgi kunda butun dunyoda, balkim respublikamiz hududida ham axborot texnologiyalar orqali sodir etilayotgan jinoyatlar salmog'i birmuncha oshgan. Kiber jinoyat bu nima? Bu virtual olamda sodir etilayotgan, ya'ni bank plastik kartochkalar bilan bog'liq holatlar, ijtimoiy tarmoqlarda fuqarolarni firibgarlik yo'li bilan yoki o'g'irlik yo'li bilan moddiy qiymatga ega bo'lgan mol-mulklarini o'zlashtirish, talon-taroj qilish holatlari nazarda tutilgan. Hozirda Andijon viloyat hududida ushbu turdagi jinoyatlar salmog'i oshganligi sababli butun respublikamiz hududida, balki Andijon viloyatida ham kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi o'tkazilmoqda. Ushbu oylik doirasida kiber jinoyat qurboni bo'lgan shaxslarni ogohlikka chaqirish yuzasidan ushbu turdagi jinoyatlar to'g'risida belgilangan tartibda tegishli ma'lumotlar berilmoqda. Ya'ni fuqarolar tomonidan bizga kelib tushayotgan murojaatlarni olib xulosa qiladigan bo'lsak, aksariyat fuqarolar o'zlari bilmagan holatda ko'r-ko'rona anonim bo'lgan ijtimoiy tarmoqlarda aloqa qilgan shaxslarga shaxsiy ma'lumotlarini yoki bank plastik kartochka raqamlarini berib yuborishi oqibatida jabrlanib qolmoqda. Shuningdek, onlayn savdo platformalarida savdo qilayotgan vaqtda ushbu shaxslarni to'liq ma'lumotga ega bo'lmasdan, shuningdek sotib olgan mahsuloti qo'liga yetib kelmasidan pul o'tkazmasini amalga oshirib, pul mablag'lariga kuyib qolish holatlari kuzatilmoqda. Yana hozirgi kunda viloyatimiz, balki respublikamizda dolzarb bo'lib turgan kiber jinoyatlardan biri fuqarolarning nomiga mikroqarz hamda onlayn ravishda kredit rasmiylashtirib olish holatlari kuzatilmoqda. Bunda fuqarolarimiz o'zlari bilmagan holatda moddiy bir manfaat evaziga anonim bo'lgan profil bilan aloqaga chiqib, shaxsiy ma'lumotlarini tashlab berish oqibatida, shuningdek, yuzni tanib olish funksiyasiga tasdiqlab berish oqibatida tegishli to'lov tashkilotlari orqali onlayn tarzda kredit rasmiylashtirib olinish holatlari kuzatilmoqda. Yuqoridagilarni inobatga olib, fuqarolardan anonim bo'lgan profil yoki noma'lum shaxslar bilan aloqaga kirishmasdan, ular so'ragan ma'lumotlarni bermasdan, bizni tavsiyalarimizga rioya etgan holatda, kiber gigiyenaga rioya etgan holatda ijtimoiy tarmoqlardan to'g'ri foydalangani maqsadga muvofiq bo'ladi. Kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi doirasida sohaning bir guruh vakillari joylarda aholi bilan, mehnat jamoalari bilan ogohlikka chaqiruvchi uchrashuvlar o'tkazib kelmoqda. Fuqarolarning kiber jinoyatlar qurboniga aylanishining oldini olish, unga qarshi kurashish hamda aholining bu boradagi huquqiy savodxonligini oshirish masalalari yuzasidan atroflicha ma'lumotlar berilib, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilayotgan turli yolg'on ma'lumotlarga ishonmaslik, virtual firibgarliklardan ogoh bo'lishga chaqirilyapti. Hozirgi kunda fuqarolar tomonidan kelib tushayotgan murojaatlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, onlayn qimor bilan jabrlanib qolish holatlari kuzatilmoqda. Buning oqibatida ko'p oilalar buzilishi,
hamda onlayn qimorning natijasida boshqa bir jinoyatga qo'l urish holatlari kuzatilmoqda. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda soxta tradinglik platformalari mavjud bo'lib, ushbu soxta platformalarga fuqarolarimiz o'zlari bilmagan holatda kirib, tradinglik kompaniyalariga pul mablag'larini tikib, aldanib qolish holatlari kuzatilmoqda. Fuqarolarimiz hozirgi kunda shaxsiy ma'lumotlarini ijtimoiy tarmoqlarda noma'lum shaxslarga tashlab berish oqibatida kiber tovlamachilik hamda kiber romantika jinoyatlari qurboniga aylanib qolmoqda. So'nggi kunlarda Andijon viloyat hududida ko'p uchrayotgan jinoyat turlaridan biri, ya'ni telefon qo'ng'irog'i orqali noma'lum shaxslar sizning yaqin oila a'zolaringiz avtoavariyaga uchraganligi to'g'risida ma'lumot berib, ushbu shaxs hozirgi kunda shifoxonada ekanligi, og'ir holatda ekanligini aytib, sizdan pul mablag'lari undirishga harakat qiladi. Shunday holatlar sizda duch kelgan holatlarda ichki ishlar organlarining 102 ishonch raqamiga yoki yaqin hududda joylashgan ichki ishlar bo'limlariga murojaat qilishingiz so'raladi. Kiber jinoyatchilar tuzog'iga tushib qolmang. O'zingiz va oilangizni, yaqinlaringizni kiber jinoyat qurboni bo'lib qolishligidan asrang. Ogohlik davr talabi. Bugun aholini kiber jinoyatlardan himoyalash maqsadida kiber xavfsizlik markazi tomonidan bir qator ta'sirli choralar ko'rilyapti. Xususan mashhur shaxslarning aholiga video murojaatlar yo'llab, bunday firibgarliklardan jabr ko'rmaslik yo'llari sodda, xalqchil tillarda targ'ib qilinyapti. Assalomu alaykum azizlar, bilasizlar, yurtimizda kiber madaniyatini rivojlantirish bo'yicha har xil tadbirlar olib borilyapti. Shu bilan birga Andijon viloyatida ham mana shu narsaga jiddiy kurash boshlangan. Kimdir sizlarga telefon qilib, plastik kartalarning nomerini so'rasa yoki o'zingiz bilmagan holda Instagram yoki mana shu internet tarmoqlarida tarqatishmasligingizni maslahat bergan bo'lardim. Sababi buni orqasidan ko'plab oilalar buzilib ketyapti va har xil muammolar, mojarolar yuzaga kelyapti. Shuning uchun biz mana shu kiber madaniyatni rivojlantirishga hammamiz o'z hissamizni qo'shamiz. Oxirgi paytda kiber jinoyat, kiber aldoqchilik ko'payib ketdi. Sizlarga aytib qolgan bo'lardim, ogoh bo'lishinglarni, o'zingizlarni shaxsiy ma'lumotlaringizni, shu kartani, nomerlarini, shunaqa shaxsiy ma'lumotlaringizni begona shaxslarga bermanglar. Hurmatli hamyurtlar, anjalliklarim, kiber jinoyat degan narsa bor, nima internetda ko'pincha hozir aldanib qolayotganlar bor. Meros qoldi. Sizga familiyangiz to'g'ri kelyapti. Falon Amerikada yo bir chet ellarda bir egasi o'ldi, meros qoldi degan nimalar keladi. O'shalardan ehtiyot bo'linglar. Umuman qo'shilmanglar shu narsalarga. Bekarga hech kim meros sizlarga bermaydi. Bu hammasi yolg'on. U aldab plastigillarni pulini oladi. O'zingizlar bilmay qolasiz, qanday unga kirib qolib turib, plastigillarni pulni chappa egasi qolmasdan qoldirib qo'yasizlar. Shuning uchun meros haqida bo'lgan nima chet eldan keladigan narsalarga umum olib tashlanglar. Shuningdek, kiber firibgarlarning tuzog'iga tushib, katta miqdordagi pullardan ayrilgan ayrim fuqarolarning achchiq qismatlari aks etgan ta'sirchan video roliklar xalq e'tiboriga havola etilyapti. Alo. Malika Rahimova sizmisiz? Ha, menman. Biz bankdan moliyaviy nazorat bo'limidan telefon qilyapmiz. Meni ismim Nodir. Gap shundaki, ayni damda sizning hisobingizdan Milliy bank hisob raqamiga pul o'tkazilgan. Bundan xabaringiz bormi? Yo'q, xabarim yo'q. Ushbu operatsiya shubhali ko'rinyapti. Hozir sizga kod boradi. Ushbu kodni bizga aytib yuboring. Biz kartangiz amaliyotini vaqtinchalik to'xtatib turamiz. Xo'p, xo'p. Hozir to'xtatib turing. Mana keldi shekilli. Ha, 4 8 10. Siz rostdan ham kod aytmoqchimisiz? Ha. Zina, hech qachon bankdan qo'ng'iroq qilishmaydi. Ayniqsa kod so'ra. Qanaqa moliyaviy nazorat bo'lishi mumkin? Bankda barcha ma'lumotlar maxfiy saqlanadi. Ha, unda menga kim qo'ng'iroq qildi? Men, firibgar va meni sheriklarim. Yuringlar, hammasini ko'rsataman. Savol tug'ilishani, kodni kim qayerdan jo'natadi? Shu odamlar sizlarga kodlarni jo'natadi. Bu odamlar har tomonlama tayinlangan va o'z ishining ustalari. Sizga xizmat ko'rsatuvchi bankning xavfsizlik bo'limidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Bobir avval qizlardan pul olish bilan shug'ullangan. Meni eshit, agar bugun 1000 dollar qayerdan bo'lmasin topmasang, videolaringni internetda ko'rasan, tushundingmi? Bo'pti. Aha. Sizga hozir kod keladi. Keldimi? Ayting.
Feruza, avval mayda ishlar bilan shug'ullangan. Mana shu kartada yecha olasiz. Kodi 4 ta yetdi. Xo'p bo'ladi. Rasmni tashladim. Xo'valena. Kartada yechib olasizmi? O'g'lingiz odam bo'lib bor. Jabrlanuvchi ariza bermasdan oldi. Buni zudlik bilan hal qilish kerak. Maqsud, bu oldin firibgarlikda eng past uslubi bilan shug'ullangan. Rostdan ham shu kasalimga shuncha pul yig'ladim, bolam. Opa, mana sizni videoga ham oldik. Ana endi kartangizni videoning tagiga joylasam, hamma sizga pul tashlaydi. Tez orada sog'ayib ham ketasiz o'qachoq. Baraka toping, bolam. Ish bitdi. Endi videoning tagiga kartamni qo'yib tarqatsam bo'ldi. Sizning hisob raqamingiz orqali pul o'tkazish amaliyoti amalga oshirilgan. Siz buni bilarmidingiz? Zafar, eng kerakli odamimiz. Siz haqingizda barcha ma'lumotlarni telefon nomerlarda qayerdan olamiz? Biz o'zimiz odamni bank ishga joylaymiz va u bizga 6 oy davomida ishlab beradi. Jiga, qalaysan? Qalay ketyapti bizning ish? Yaxshi ketyapti. Nima bo'ldi ma'lumotlar? Sherga berganman? Ha, yaxshi. Ko'p ma'lumotlar kerak. Yaxshi ishlaydi. Xo'p. Omad. Doim shunaqa omadli bo'lib yuring. Ajoyib. Firibgarlar hech qachon birovning haqqini yeyishdan qo'rqmaydi. Shuni bilib oling. Hech kim bilmadi. Men ham qattiq bilibman ularning firibgarligini. O'z yo'lim ko'zi qovrilib o'tirman dadasi. Bir kunda yuzlab odamlar firibgarlarga aldanadi. Siz ham ular qatoriga tushishdan ehtiyot bo'ling. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2024-21 fevraldagi O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga doir davlat dasturi to'g'risidagi farmoniga ko'ra O'zbekiston Respublikasining barcha hududlarida raqamli madaniyatni yuksaltirish kompleks targ'ibot tashviqot tadbirlarini o'tkazish vazifasi yuklatilgan. Shunga ko'ra Andijon viloyati hokimining farmoyishi, Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining farmoyishlari o'rnatilgan tartibda ishlab chiqildi. Mazkur farmoyishlarga asosan Andijon viloyati hududida joriy yilning 1-iyul kunidan 31-iyul kuniga qadar kiber madaniyatni yuksaltirish, ya'ni CyberMons Andijon kompleks targ'ibot tashviqot tadbirlari o'tkazishi belgilab olindi. Mazkur kompleks targ'ibot tashviqot tadbirlarini samarali o'tkazish maqsadida viloyatning barcha hududlarini qamrab olish rejalashtirilgan bo'lib, mazkur qamrov darajasini viloyatning turli xil hududlari, ya'ni chekka qishloqlari, chegara hududlari, shuningdek aholi yashash punktlarida o'tkazish rejalashtirilgan. Targ'ibot tadbirlarining dastlabki 10 kunlik davomida huquqni muhofaza qiluvchi organlar va mahalliy hokimiyat organlari bilan hamkorlikda jami 69 marotaba chiqishlar qilindi. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda tez fursat ichida mo'may daromad olishingiz mumkinligi mazmunidagi turli soxta xabarlar tarqalmoqda. Aytish kerakki, ularning aksariyati yolg'on va haqiqatga mos kelmaydi. Agar sizga ham shunday ko'rinishdagi xabarlar keladigan bo'lsa, o'sha akkauntni qora ro'yxatga oling va tegishli idoralarga xabar bering. Bu orqali siz o'zingiz va yaqinlaringizni ham moddiy, ham ma'naviy himoyalagan bo'lasiz.